Jahonda iqlimning global isishi va energiya resurslariga bo'lgan ehtiyoj oshib borayotgan bir paytda muqobil energiya manbalari va yashil iqtisodiyotni joriy etish insoniyat oldida turgan eng dolzarb masalalardan bo'lib kelmoqda. Xususan o'tgan haftada Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres tomonidan iqlim masalalari bo'yicha o'tkazilgan matbuot anjumanida yashil energiya manbalarini keng joriy etishga alohida e'tibor qaratildi. The climate journalists have also joined online as advertised. The Secretary General just met with a group of civil society climate leaders, and he's here to brief you on that meeting and other key. The world must phase out fossil fuels in a just and equitable way. Biz neft, gaz, ko'mir kabi qazib olinadigan energiya manbalaridan voz kechib, qayta tiklanadigan energiyaga sarmoyalarni ko'paytirishimiz lozim. Investment in a just transition. Mamlakatimizda ham davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan muqobil energiya manbalaridan keng foydalanishni joriy etish maqsadida aholi va tadbirkorlarga qator imtiyozlar berildi. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan barcha savdo va servis korxonalariga quyosh panellari uchun kredit to'lovlarini 4% qoplab beriladi. Xalqaro moliya tashkilotlaridan 100 million dollar jalb qilib sumda maqbul shartlarda aholi va kichik tadbirkorlar uchun yashil kredit mahsulotlari ajratiladi. Bu yangi yo'nalish. Aholiga ajratilgan kreditlar foizlarini bir qismiga kompensatsiya uchun 100 milliard sum ajratiladi. Вы очень вовремя пришли. Bugun Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov va xitoylik tadbirkorlar o'rtasida o'tkazilgan muzokaralarda ham mexanika zavodi qoshida quyosh panellariga servis xizmat ko'rsatish korxonasini tashkil etish bo'yicha kelishuvga erishildi. Xitoy tomonining taklifiga ko'ra, quyosh panellari va litsiy batareyalari dastlab Qo'qon shahar tug'ruqxonasi va 1-davlat umumiy o'rta ta'lim maktabiga o'rnatiladi. Agar loyiha ko'zlangan natijaga erishsa, ushbu texnologiya viloyatimizning barcha hududlarida joriy etilishi ham mumkin. Мы на ваше распоряжение даем вот этот весь механический завод. Считайте вот этот завод ваш.